yurtlardan o'rganga elu yurtim degan ko'ks qalqonlar mudom sharafu shonga burkanga vatan xizmatida yurgan o'g'lonlar vatan uchun ko'ksim tog' qalqondir shanim uni desa shamolday uchqur samanim bor bo'lsam chamanimdir o'lsam kafanim Mangu berdilik menga taqdir azal Yuragida nomus bo'lar, or bo'lar, mag'rurlikda lochin bo'lar, sor bo'lar. Orzulari tog'dek ulug'vor bo'lar, vatan xizmatida yurgan o'g'lonlar. Bo'lsam kafanim. Mangu berdilik menga taqdir azal. Bo'stoniga quzg'un zog'ini yo'latmas. Qo'rg'onining bir toshin ham qulatmas. İçgan qasam aytgan so'zidan qaytmas vatan xizmatida yurgan o'g'lonlar. Kim yurtidan yolg'iz tursa, mendir men o'sha. Kim yurtiga sodiq tursa, mendir men o'sha. Toki bordir mard jasur posbonlari, musaffodir tur vatan osmonlari. Omon bo'lsin el fidoi jonlari, vatan xizmatida yurgan o'g'lonlar.